Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana Qashqadaryodan Baxtiyor akamiz kelgan ekan bizni tabobatimizga. Akani mana 4 kun bo'lgan bo'lsa kelganlariga. Kelgan kunlari juda ham g'amgin, bir hayotdan qandaydir o'zini umidini uzgan, men endi shuncha 4 ta bolam bilan mana qa nima bo'ladi, men endi tuzalmayman degan bir kayfiyatda kelganida bu shifoni Alloh beradi. O'zi chunki dardni ham Xudo o'zi berganda Xudodan so'rashimiz kerak. Biz mana yaxshi kayfiyat bu insonga bir ruhiy bir kayfiyat berib, o'zimizni psixologlarimiz ishga solib bu insonga yordam qilgan edik. Birinchi kundan o'zgarib mana qanday holatlaringiz aka? Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Men Qalbjon tabibni klinikasini topib gaplashib keldim. Bir yil oldin kelmaganimga o'zim pushaymanman. Xudoga ming qatla shukrki, shu yigit shu asalari bilan davolashlar yo'lga qo'ygan ekan. Xudoyim shu yigitni odamlarga bir shifo berishga sabab chiqqanmi, bilmayman. Kelganimga 4 kun bo'lgan bo'lsa, birinchi kunda uyqum yaxshilandi, uyqum yaxshi emas edi uxlashim. 3-4 kundan og'riqlarim ketdi. Qo'llarimda harakatlar cheklanib qolgan edi. Qo'llarim joyida harakatda, oyoqlarim ham hammasi joy-joyida. Qalbdan do'stim sizga mingdan-ming rahmat. Alloh shifo bersin. Inson bor ekanki, insonga Xudo dard berar ekan. Buni shifosini o'zi beradi deganimizdek, shukrlikka tushmaslik kerak. Har bir narsani tabiiy yo'l bilan harakat qilish kerak edi. Bu kasallikni yo'qotadigan aynan o'zimiz bo'lamiz. Bizni hech qanday tabib bo'lam, doktor bo'lam bizni tuzata olmaydi o'zi aslida. Bir harakat qiladigan bo'lsak, nimadir sabab qiladi. Aytaylik, bu kasallikka bizni sabab chiqigan bo'lsa, bu odam shu yurolmasdan, mana hasad oyoqlarda, og'ir ahvolda kelgan edi. Yaxshi bo'ldi, Xudo xolisa, bunaqa kasallar juda ham ko'p. Xudo hammasiga shifo bersin. Thank you.